Yok. Nema, nema oldu? İki nebir buzuldu. Men bunu iki nebirlik uchun sotib olgandim. Azizam. Mushukcham. Ha, nima? Bu yerga chiq. Yana nima? Voy, chunuk. Nima bo'ldi, chunuk? O'rningdan tur, chunuk. Deyarli, yurak xurujidan o'ldim. Men dars qo'yotgan edim, diqqatingni buzding. Yoqimtoy emasmi? Bu mushukchamni eslatib yubordi. O'qiyotganimda meni ahamiyatsiz narsalar uchun bezovta qilma. Mushukchalar yoqimtoy emasmi? Buni ko'rgan? Yordam berib yubor. Nima? 11 nafar futbolchi necha marta qo'l berishib ko'rishi mumkin? Nima uchun yordam beryapsan? O'zi qo'l berib ko'rishsa bilib oladi. To'g'ri. Agar savol beraversang, buni hal qilish qiyin bo'ladi. Rostami? Meni boshim aylanib ketdi. Zaham. Hammasi tugadi. Mushukcham, sendan bir narsa so'rasam bo'ladimi? Nima? Sen doimo chiroyli bo'lganmisan? Yana bir bor shunaqa savol bersang, o'zingdan ko'r. Eh, bekina qolay. Nega bunday qilding? Shunday qilishim kerak. Chonnamjon. Shundagina e'tiboring torta olaman. Chonnamjon. Tungacha dars qilasanmi? Rahmat Chonnamjon, sen innaga ta'sir qilyapsan. Ha, unga nima bo'layotganligi haqida hech narsani bilmayman. Baribir tungacha uyg'oq bo'lasan-u? Uxlamayman emas, men uxlolmayapman. Sen dam olishing kerak. Sen nega buncha ko'p dars qilasan? Sonya, bu meni qiziqtiradi. Sen juda ham ko'p harakat qilasan. Xuddi Sonyodek. Senga va sening Sonyoyingga konkursdagi bolalarning barchasiga 18 yoshga kirish uchun yaxshi baholar kerak emas. Men bunaqa demoqchi emasdim. Sen juda ham ko'p harakat qilasan. Men seni birinchi chaqirtmoqchi. Komiks qahramonlar mening dunyomni tushuna olmaydi. Bu yerda yashashning o'zi g'arat emasmi? Men hozirgi kunimga e'tiborimni qaratyapman. Nega? Menga sovuq muomalada bo'lasan. O'qish yoki o'qimasligimning ahamiyati bo'lmasin. Bu dunyoda hayotimni qiyinlashtirma. Sening borliging menga og'irlik qiladi. Og'irlikmi? Men bu yerga kelishni istamagandim. Lekin men shu yerdaman. Shuning uchun seni boqayman. Senga uy berib qo'ydim. Bezovta qilishlaringga toqat qo'yapman. Ha. Shuning uchun minnatdor bo'lib jim turishim kerakmi? Shunday. Yaxshi. Kechirasan, oldinroq bilmabman. Seni bu yerdaliging g'alati emasmi? Seni borliging menga og'irlik qiladi. Barchasi rejalashtirilgan. Men bilgan hamma narsalar to'qib chiqarilgan. O'z haqiqatini topgan Jon Namuk bu kecha uxlay olmadi. Namuk. Kecha senga juda yomon munosabatda bo'ldim. Meni kechir. Agar unga buni aytsam, meni kechiradi. Hoy. Men borishim kerak. Yaxshi.
Bu yerga kelmadi mi? Lekin u mendan oldin chiqib ketgandi. Nimani nazarda tutyapsan? Nega? O'sha qo'llaringni. Kecha daftaringga sut o'tgani uchun kechir. Bular nima? Bular bilan nimadir qilmoqchi emasman. Seni rostdan kechirim so'ramoqchiman. Oxirgi vaqtlarda menga nima bo'layotganini bilmayapman. Iltimos kechir. Yaxshi. Buni yeyman. Rahmat, Sonya. Bugun qayerda eding? Nima qilyapsan? Meni cho'mon bu yozuvlar? Ha. Rahmat. Ovqatlandingmi? Bo'sh tashlashmi? Nimadirdandir norozimi? Salom. Salom. Hoy, Chonamuk. Salom. U menga e'tibor bermadi. Hammasi joyidami? Hech narsa. Men maktab do'koniga borib kelay. Sen yaxshi ko'rinmayapsan. Hech narsa. Men bilganimni aytganim uchun kechirim so'rashga harakat qilyapman. Lekin u sen bilan gaplashmayaptimi? Nega men komiksda Sonya bilan edim? Komiksdami? Sonyaga yordam kerak bo'lgan vaqtda sen uni izlagansan va yaxshi ko'rib qolgansan. Men mi? Mana bu yerda yozilgan. Sonyani izlab, mag'rur ko'ringansan, yordam bergansan. Nega tug'ilganingni tushungansan? Nima uchun? Buni aytganman. Sonya komiksda juda beozor va senga muhtoj. Huquqlarini boshqarish senga yoqmaydimi? Unga g'amxo'rlik qilishni xohlayman. Chunki u menga yoqadi. Nima? Bu komiksda hammasi shunday bo'ladimi? Bu to'g'ri emas. Komiksdagi Sonyani emas, haqiqiy hayotdagi Sonyani yaxshi ko'rsan, to'g'rimi? Lekin nega o'shib qoldilaring? Men unga og'irlik qilarkanman. Jiddiy-ku. Lekin u qo'pollik qilsa-da aslida yomon emas. Tushundingmi? Ularning o'rtasidagi. Mayli, bahslashmayman. Yarim kunlik ish topishni iloji bormi? Ishlamasligim og'irlik qilyapti. Men ko'p vaqt ishlab yuqori maosh olishingga ishonaman. Meni kechir. Seni xafa qilganim uchun juda ham afsusdaman. Sen juda yoqimtoysan. Sen tabassum qilgan vaqt. Dahshat. Yo'q. Bu kifoya qilmaydi. Sen yuraging og'ridimi? Ozroq shokoladdan ol, kuch bo'ladi azizam. Aqldan ozdingmi? Nima? Ahvoling yaxshimi, Sonya? Shokolad va ichimlikdan o'tib o'tganing uchunmi? Nimani nazarda tutyapsan? Imtihon o'tolmadingmi? Men sen bilan mashq qilgan edim-ku. Buni aytishdan oldin meni tabriklamaysanmi? Yana yotish uchun satrlaring yo'qmi? Ha. Men maktabdan ketishim kerak deb o'ylayapman.
Unda nega bu yerdasan? Sonyo, men aktyorlikka o'qiyapman. Bu yerda ssenariylarni tahlil qilishim kerak. Nega? Bu yerda ssenariy emas qolmaysan. Bu yerda ekanligim senga yoqmayaptimi? Kimchalik emas. Men Junqan. Rasm darsida. Nambukchi. Bilmayman, uning ortidan yurmayman-ku. Uning ortidan yurmagani uchun aynisi yaxshi bo'lsa kerak. Hoy, Pak Minjong. Bu kelishgan yigitni qayerdan topding? Butun Koreyada kelishgani. Hali ham tabriklamading. Ha, senchi? Hey, Hansanyo. Tabriklayman. Hammasi joydami? Chonnamuk. Aylanib o'tsak-chi? Bu yerda yurish senga yoqyaptimi? Hansanyo. Men mushuklardan qo'rqaman. Men g'olib chiqaman. Ular juda yoqimtoy. Nima? Agar qo'rqsang, meni qo'limdan tuta qol. Qo'rqu? Qo'rqmayman. Tushunarlimi? Qo'lingdan ushlasam maylimi? Men qo'rqyapman. Nima? Xo'p, yaxshi. Sen Sonyaga umuman o'xshamaysan. Men ortga qaytishim kerakligini bilaman. Rahmat. Va meni kechir. Senga ham. Rahmat. Va kechir. Nega uzr so'rayotganingni bilaman. Lekin nega rahmat aytyapsan? Bugun yarim kun ishladim. Harakat qilma, harakat qilma. Mushaklaringni harakatlantirma. Stop. To'xta. O'ng qo'lingni biroz yuqoriga ko'tar. Ishqilib, Louvre muzeyidan masmisan? Ishlar tugagandan so'ng asar kabi qotib qolasanmi? Nihoyat, o'zimni erkin his qildim. Yana harakatlana olyapman. Bugun yaxshi ishlading. Rahmat. Yana takrorlashni istaysanmi? Ha? Sen xuddi san'at asariga o'xshaysan. Xuddi seni qaysidir komiksda ko'rgandekman. Ha. Aslida unaqa emas. Komiks kitob haqida o'ylasam, men hech qachon o'z xohishimga ko'ra harakatlana olmagan ekanman. Lekin bu yerda birinchi marta yuragim xohish irodasiga bo'ysunishi mumkin. Chunki sen bu yerga meni chaqirding. Bu gaplarni Namuk qachondir Sonyoga aytish haqida o'yladi. Nima uchun rahmat aytyapsan? Ko'p narsalar uchun. Nega? Sen men uchun yerga tushishim uchun qanotlaringni bergan farishtasan. Eshit, Sonyo. Nima? Rostdan ham jilmaysam yoqimtoy bo'lamanmi? Yozganlarimni o'qidingmi? Namvuk, tabassum qilganingdan juda ham yoqimtoysan. Iltimos, meni kechir va tabassum qil. Ularni menga yoqma. Seni tabassuming quyoshli edi. Bulutli kun bo'lsa, sen bilan tong yotgan kundek edi. Men bularni o'zimdan jahlim chiqmasi bu uchun yozganman. Endi men yaxshiman. Deb o'ylayman. Buni bilish yaxshi. Lekin uni qayta-qayta o'qisam ham juda ta'sirlanyapman. Bo'ldi, qil. Bo'ldi, bo'ldi. Qayerda edi? Nima? Meni masxara qilyapsanmi?
Yok alıp da. Ne ma? Komiks. Ne ma? Namık konuşuyor yaptı mı? Kim bilen? Kim bilen? Nege? Başka yapsan mı? Başka. Ne ma? Tanıldı mı?